eshitamiz. Demak, men o'zim kelmadim. Konsert tashkilotchisi har doimgidek Pro Art. Javlon aka, keling. Qachon qo'yamiz konsert Rayhonnikini? Yanvar, xudo xohlasa. 2026-yil yanvar oyi. Shunaqa ekan. Yanvar oyida, xudo xohlasa, konsert berasiz. Nechi kun? 5 kun, xudo xohlasa. 5 kun? A? Nima? Bu 3 kun bo'lsin, хотя. Mayli, uni kunini keyin aytamiz. Muxlislarga keyin aytamiz kunini. Xullas, bo'ldi. Biz va'da va'da. Rayhon 2026-yil va yanvar oyida 3 kunmi, 5 kunmi, bilmadim u yog'ini. Xullas, konsert bo'ladi 2026-yil yanvar. To'g'rimi? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Bilsanglar, bilarsizlar, Rayhonni muxlislari, mendan boshqa hech kim bunaqa javob olib bera olmasdi. To'g'rimi? To'g'ri. O'zi oldinroq kelsam bo'larkan oldingizga. Yomon ekansiz, a? Nima xalaqit beryotgandi? Nimani o'ylab yuruvdingiz siz? Yo'q, faqat xo'p bo'ladi deyman, bo'ldi. Mana 5 kun benomi konsertiga keldingizda, o'zingiz ko'rdingiz muxlislarning munosabatini, sizni qanchalik sog'inishganini, qo'shiqlaringizni hatto siz kuylamayapsiz, hamma zal kuylayapti. Bunaqa qo'shiqlardan sizdan sandig'ingiz to'la. Agar konsert bo'lsa, menda ham shunaqa bo'lsin, iltimos, muxlislarim. Chunki bu rostdan boshqacha уже ощущение da. Sizda qachon bunaqa bo'lmagan? Sizda har doim shunaqa bo'lgan. Lekin bo'lgan. Rahmat hammaga, rahmat. Xudo xolasa, va'da beraman. Rahmat. Va'dani oldik, bo'ldi, Rayhon. Ko'p bezovta qilmanglar Rayhonni endi. Bu yog'iga konsertga tayyorgarlik ko'rish kerak. Yanvarda konsert. O'zim issiq sovuqdan xabar olib turaman. Qalay bo'lyapti jarayon, qalay ketyapti, nima yangiliklar mandan eshitasizlar. Xullas, bu yog'iga konsert.